Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Emil hujumchisi o'z xizmatini Interga taklif qildi. Antonio Martial Interga o'tishi mumkin. Fransiyalik hujumchining Manchester United bilan shartnomasi shu yozda yakuniga yetadi. Katta ehtimol bilan futbolchi klubni erkin agent sifatida tark etadi. Futbol Italiya nashri xabar berishicha, Martial o'z xizmatlarini Interga taklif qilgan. U biladiki, Portudan Mehdi Teramining transferiga rozi bo'lgan Milan klubining transfer budjeti cheklangan. 2023-2024 mavsumda Antonio Premier Ligada 13 o'yin o'tkazib, bitta gol urgan. Manchester City Rodri borasida yakuniy qarorga keldi. Manchester City rahbariyati ispaniyalik yarim himoyachi Rodri Hernandezning o'yinidan mamnun. The Sun nashri xabariga ko'ra, shaharliklar 27 yoshli yarim himoyachiga 2029-yilgacha yangi shartnoma taklif qilmoqchi. Shartnoma shartlariga ko'ra, futbolchining maoshi haftasiga 210 dan 350 ming evrogacha oshiriladi. Tomonlar muzokara stoliga o'tirib, joriy mavsum yakunlangandan keyin yangi shartnomani muhokama qiladi. Ispaniyalik futbolchining Manchester City bilan amaldagi shartnomasi 2027-yilda yakuniga yetadi. Uning transfer qiymati 110 million evroga baholanmoqda. Joriy Premier Ligada yarim himoyachi 28 ta o'yin o'tkazib, 7 ta gol urdi va 7 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promokodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Arsenal bu futbolchi uchun 100 milliondan ortiq pul sarflaydi. Arsenal yozda yarim himoyachi xarid qilishga harakat qiladi. Xabarlarga ko'ra, Real futbolchi Eduardo Camavinga topchilar radariga tushgan. 21 yoshli fransuz yarim himoyachisi Madrid klubi tomonidan qadrlanadi. London klubi Camavinga uchun 95 million funt to'lashga tayyor ekanligi aytilgan. Mikel Arteta Camavinga Rice bilan maydon markazida yaxshi juftlik bo'lishiga ishonmoqda. Hozircha keyin yaqqol peshqadam. Kecha 6-aprel kuni Germaniya Bundesligasining 28-chi tur uchrashuvi bo'lib o'tdi va unda Heidenheim va Bavariya klublari to'qnash kelishdi. O'yin 3-2 hisobida mezbonlarning g'alabasi bilan yakunlandi. Kiritilgan gollardan birini hujumchi Harry Kane kiritdi. Angliyalik hujumchi gol pas tizimidan foydalangan holda allaqachon 50 ochkoga ega. Keyin 38 ta gol urdi va 12 ta golli uzatmani amalga oshirdi. U bu ko'rsatkich bo'yicha Yevropaning top 5 ligasidagi barcha futbolchilar orasida eng yaxshi natijani qayd etmoqda. Bu haqda X ijtimoiy tarmog'ida Football Talk xabar berdi. Liverpoolning Saloh bo'yicha rejasi ma'lum bo'ldi. Liverpool rahbariyatining hujumchi Muhammad Salohning kelajagi borasidagi rejalari ma'lum bo'ldi. Insider Ekrem Kunur'ning ijtimoiy tarmoqlarda xabar berishicha, Mersisariklar Misrlik futbolchiga yangi mehnat shartnomasini taklif qiladi. Agar kelishuvga erishilmasa, futbolchi yozgi transferlar oynasida sotiladi. Liverpool Salohni Saudi Arabistoniga sotishi mumkin. U yerda unga anchadan beri qiziqish bildirishmoqda. Qizillar bu kelishuvdan taxminan 100 million yevro ishlab olishni kutmoqda. Muhammadning ingliz granti bilan amaldagi shartnomasi 2025-yilda yakuniga yetadi. Kevin De Bruyne buni hech qachon unutmaydi. Angliya Premier Ligasining 32-chi turida Crystal Palace va Manchester City o'rtasidagi uchrashuvda Kevin De Bruyne raqib darvozasiga 2 ta to'p kiritib, shaharliklarning 4-2 hisobidagi g'alabasini ta'minladi. Ushbu dubldan keyin belgiyalik playmaker Manchesterliklar safidagi jami gollar sonini 100 taga yetkazib oldi. Shu tariqa Kevin De Bruyne klub to'pirarlar tarixida 3-chi o'ringa ko'tarildi. U o'z davrida 99 ta to'p kiritgan Shon Goterdan o'zib ketdi. Manchester City tarixidagi eng zo'r to'pirar Sergio Aguero hisoblanadi. Argentinalik forward o'z hisobiga 260 ta gol yozdirib qo'ygan. 2-chi o'rinda qayd etilgan Raheem Sterling raqiblar darvozasini 131 marotaba ishg'ol qilgan. Mbappe o'rnini 200 million yevrolik hujumchi egallaydi.
PSG rahbariyati esa Real safiga o'tib ketish kutilayotgan Kylian Mbappe o'rnini bosa oladigan hujumchi topdi. El Deporte nashrining ma'lum qilishicha, parijliklar Real hujumchisi Vinicius Junior uchun madridliklarga 200 million euro to'lashga tayyor. Braziliyalik forward o'zi bir necha bor agar jamoaga Mbappe keladigan bo'lsa, klubni tark etishi mumkinligini aytgan. Chunki Vinicius o'zi o'ynayotgan jamoaning asosiy yulduzi bo'lishni istaydi. Mbappe kelganidan keyin bor e'tibor fransiyalik to'pirarga qaratilishi hozirdan ma'lum. Parijliklarga katta summa tikilayotganiga qaramay, Viniciusni olish oson bo'lmaydi. Ayni paytda bu yulduzga Angliyaning bir nechta grantlari, Liverpool, Arsenal, Manchester United, Chelsea kabi klublar ko'z tikmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.